Ulug' Tengri taolo oti bilan assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'ruvchilar, xabarlar dasturimizga xush kelibsiz. Bugun chorshanba 1399-yil Jaddi oyining 17-si. Bu soat xabarlar tafsiloti bilan men Muhammad Sharif Razzoqiyor, Bek TV yoyillaridan. Texnologiya sohasini yuksalishi bilan birgalikda arzonavislar bozori hozir ham qiziq. Shubirg'on shahrining ayrim mantiqalarida bir qatorlar bu yo'ldan hayot nafaqasini ta'minlaydi. Ana shu holda Shubirg'on shahrining bir qator yashovchilari arzonavislar bizni qiyinchiliklarimizni yaxshi ifodali yoza oladi deydi. Ningarhor viloyatida 2000 kilogram portlovchi moddani o'tkazishga qasd qilgan shaxs ushlangan. Ichki ishlar vazirligiga ko'ra, mazkur viloyatning milliy politsiya kuchlari mazdo tipli bir motorda yuklangan 2000 kilogram muxaddara moddani kashf qilgan. Qandahor viloyatida Afg'on harbiylari va Taliban guruhi orasida yuz bergan to'qnashuvda 40 dan ko'proq talib qurollari halok bo'lib va yaralangan. Milliy mudofaa vazirligining aytishicha, eslangan viloyatning Jiray va Arg'andob tumanlarida tomonlar orasida yuz bergan otishmalar oqibatida 43 talib halok bo'lib va yaralantirilgan. Taliban guruhi bu xabar to'g'risida nazar bermagan. Mamlakat boshkenti Kobulda intoriy moddalar tuzatishga aybli 4 nafar ushlangan. Ichki ishlar vazirligining aytishicha, ushbu viloyatning 8-chi noyasida bajarilgan amaliyotda 4 nafar intoti moddalar tuzatuvchilari ushlangan. Ushlangan shaxslar oldidan portlovchi moddalar asboblari va 1 mil qurol ham polis qo'liga tushgan. Hozir esa tashqi xabarlar. Amerikaning Georgia eyolatida sano majlisi saylovi tugayishi bilan ovozlar sanalmoqda. Bu jarayon natijasi esa sano majlisi oqibatini ma'lum qilishi mumkin. Hatto ushbu saylov natijasi Joe Biden uchun ham katta ahamiyatli. Jamhurchi va demokratlar orasida raqobatlar juda zo'r. Tomonlar intiqlik bilan saylov natijasini kutadi. Amerika tashqi ishlar vaziri Mike Pompeo Xon Guvaydo Venezuela jamhur raisi deydi. U ushbu mamlakatning parlamoni saylovini nomashru biladi. Pompeoga ko'ra Maduro taqallik bilan parlamoni saylov natijasini o'z nafiga o'zgartirgan. Amerikaning yuqori martabali bu maqomi Amerika hech vaqt Guvaydo davlatini rasmiyatga tanimaydi degan. Va Saudiya Arabiston valiyadi Muhammad ibn Salmon Eronni mantiqaviy kuch ortirishiga qarshi ittifoq qurilishini xohlaydi. Media tarmoqlariga ko'ra u bu bayonotni Fors ko'rpazi a'zolari bo'lgan mamlakatlar yig'inida bayon qilgan. Mazkur yig'in Arabiston va ittifoqlari orasidagi qarama-qarshiliklarga so'nggi nuqta qo'yish uchun Qatarda doir bo'lgan edi. Aziz va hurmatli televizion ko'ruvchilar, bizning xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. Yana uchrashguncha xayr, omon qoling.